Ayollarni tug'ishi 58 mi, 60 yil bo'lar ekan. Undan keyin jinni bo'lib qolar ekan. Yo telba bo'lib qolar, yo o'lib qolar ekan og'riqdan. Mana, misol uchun, uzunlik o'lchovi nimada? Metr, kilometr, santimetr bo'ladi, to'g'rimi? Ha. Og'irlikni o'lchovichi? Kilogramm, tonna bo'ladi. Mana, og'riqni ham o'lchovi bo'lar ekan. Mana, misol uchun, bitta shapaloq ursamda, qancha darajada og'ir desam agar, aytib bera olasizmi? Yo, o'sha og'riqni ham o'lchovi bor ekanda. Adashmasam, Dale deyilar ekanda. Dale. Erkaklarni og'riqni his qilish, chiday olish darajasi, adashmasam, где-то bir 40, 38, 40 Dalegacha chidirganda. Undan keyin jinni bo'lib qolar ekan. Yo telba bo'lib qolar, yo o'lib qolar ekan og'riqdan. Ayollarni tug'ishi 58 mi, 60 yil bo'lar ekan. Tug'ayotgandagi og'rig'i. Ishonasizmi? Shunda tasavvur qiling. Biz уже 40 dan o'tsa, yo jinni bo'lib qolar ekanmiz, yo o'lib qolar ekanmizda og'riqdan. Mana shuning uchun hamma ayollarni hurmat qilsin. Hurmat qilish tarafdoriman. Haqiqiy erkak ayolni hurmat qiladi.